Ey akalar, qarzga botib qiynalib ketganimizda ham faqat yonimizda o'zgarmay turgan ota-onalarimiz, dovrimiz kelib millioner bo'lib ketganimizda ham ilohim yonimizda bo'lsin. Bir boshimga bir olam kelganida g'am alam, toychog'im dedi onam. Iymondan bo'lma judo, yolg'izning yori Xudo. Qaro kunlar ham o'tar, omad yana yuz tutar. Bahor kelsa qish ketar. Barvaqt bo'lmagin ado, yolg'izning yori Xudo degan onalarimiz puldor bo'lib, dovrimiz kelganda ham o'lib ketmay yonimizda bo'lishsin. Butun mol dunyoni olib kelib oyoqlarining ostiga sochaylik. O'ylanma, yaxshi bo'ladi hammasi. Nima qiynalaverasan, yoshsan hali, hayoting oldingda. Biz duo qilib turamiz deb o'zgarmagan bu zotlarni Xudo bizdan olib qo'ymasin ilohim, uzoq umr bersin.